Bu sehrli ovoz sohibasi 1960-yilda Andijon viloyatining Xo'jabod tumanidagi Shirmonbuloq qishlog'ida tug'ilgan. Yoshligidan san'atkor bo'lishni istagan qizaloq 1978-1980-yillarda Toshkent Davlat konservatoriyasining Sharq musiqasi tayyorlov bo'limida o'qishni boshlaydi. Shu bilan birga u O'zbekiston Davlat teleradio eshitirishlari qo'mitasi qoshidagi maqomchilar ansamblida ham yakkaxon xonanda bo'lib qo'shiqlar ijro etadi. Talabalik davridanoq el nazariga tushgan bu iqtidorli qiz 1985-yilda Toshkent Davlat konservatoriyasi Sharq musiqasi fakultetining an'anaviy ashula bo'limini tugatadi. Asosan maqom ashulalarini ijro etish yo'lidan borgan xonanda dilbar ashulalari bilan tezda keng jamoatchilik diqqatini o'ziga qaratadi. G'oyat go'zal va yoqimli ovozdan tashqari juda katta tayyorgarlik asosida aytiladigan ushshoq, chorgoh, bayoti sherozi talqinchasi Gidiya va shu kabi bir qancha maqom ashulalari va boshqa qator durdona qo'shiqlari ijodkor repertuaridan mustahkam o'rin olgan. Xonandaning yurakdan aytiladigan ohangrabo ashulalari nafaqat xalqimiz, balki Amerika Qo'shma Shtatlari, Fransiya, Belgiya, Gollandiya, Germaniya, Italiya, Norvegiya, Marokash va boshqa qator mamlakatlarning san'at muxlislarini ham maftun etadi. O'zbek mumtoz ashulalarining mohir ijrochisi o'z san'ati bilan dunyo tomoshabinlari olqishiga sazovor bo'lib, o'zbek mumtoz musiqasini dunyo xalqlari o'rtasida keng targ'ib etib, qadimiy san'atimiz va ma'naviyatimizni jahonga namoyon qilib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekiston xalq artisti Munojot Yo'lchiyeva. Ko'rinishingiz yaxshi. Bilasizmi, men negadir siz intervyuga milliy kiyimda kelsangiz kerak deb o'ylagan edim. Lekin zamonaviy libos ham sizga juda yarashgan. Nazarimda milliy liboslar faqat sahnaviy obrazlaringiz uchun, shundaymi? Yo'q, hayotiy kiyimlarim ham bor. Nazarimda xorijlik muxlislaringiz liboslaringizga ham mahliyo bo'lsalar kerak, shunday emasmi? Albatta, eng birinchi gal shu chetdagi safarlarga chiqqanimda bizning milliy kiyimlarimizni ko'rib hayratlanishgan. Endi men bilasiz, milliy kiyimlarda qanday bo'lsa, shundayligicha ortiqcha bezaklarsiz sahnada kiyganman kiyimlarni. Keyin mana ko'p yillar muxlislarimiz sahnada milliy kiyimlarda bezakli, chiroyli yaltiroq toshlar bilan bezatilgan kiyimlarda kiyishimni xohlab iltimos qilishgandi. Keyin men juda ham yaltiroq narsalarga uncha xushim bo'lmaganligi uchun bir necha vaqt shundoq bezak bermasdan kiyimlarga yurdim. Keyin muxlislarimizni xohishlarini inobatga olgan holda dizaynerga murojaat qildim va dizayner aynan shu milliyligini saqlab, qadimiy o'sha naqshlarni tiklab, o'sha kiyimlarimda mana shunday bezaklar qilib berdi. Oxirgi yillarda aynan dizayner bilan ishlayapman. Ko'pchilik sizni kamtar inson deb ta'riflaydi. Mashhurlik, shon-shuhrat sizga ta'sir qilmagan deb aytishadi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Men nazarimda men qanday bo'lsam, hali ham o'shandayman. To'g'ri, ko'pchilik ba'zida aytadiki, siz kattaga ham, kichiga ham, taniganga ham, tanimaganga ham qo'lingiz ko'k sizga salom berib so'rashib ketasiz. Xuddi bir hammani tanigandek siz ham bir o'zingizni sal bir mag'rur tutib yuring degan gaplar ham bo'lgan. Keyin men aytdimki, mani ichki dunyoimda bunaqa narsa yo'q. Qanday qilib men shuni mag'rur qilib yurib ketaman? Bunaga ko'nikmaganman. Masalan, men mashhur yulduzman.
bu men deyish men uchun sal noqlayroq bo'ladi. Lekin feelingiz sal og'irroq, shundaymi? Shu juda ham og'ir deb o'ylamayman, lekin balki bo'lishi mumkin. Qattiq qo'lligim bor, talabchanligim bor. Og'ir emas, sal injiqroq bo'lsam kerak. Ya'ni o'sha o'zimni ishimga, o'zimni turmush tarzimga, hayotimda hamma narsa joy-joyda bo'lishini xohlayman. Shu nuqtai nazardan oilamda ham, farzandlarimga, talabalarimga talab bo'lar. Talabchan. Talabchanligim bor. Bilasizmi, men 14-15 yoshligimda Moskvada maktabda o'qirdim. Dam olish kunlarining birida uy tozalamoqchi bo'lib, radio yoqgan edim. Endi hamma yoshlar singari biror-bir sho'x tarona topib, kuchga to'lib ishga kirishmoqchi edim. Shunda radio to'lqinlarini axtarayotganimda birdaniga O'zbekiston radio to'lqinini tutib olganman. U yerda maqom ijro etilayotgan edi. Maqomni eshitgach shu qadar o'zimni baxtiyor his qilganmanki, radio to'lqini juda xira eshitilsa ham, huzurlanib, mazza qilib tinglaganman. To'g'risini aytaman, so'zlarini tushunmasdim, lekin yuragim shu ohanglarga talpinar edi. Qanday sog'in, sizga yaqin bo'lgan narsalarda, shuning uchun bo'lsa. To'g'ri, hattoki ko'zimga yosh kelib, vatanimni sog'inganman. Endi meni tushunish mumkin, bu ohanglar menga vatanimni eslatgan. Lekin bilamanki, xorijlik muxlislaringiz ba'zan konsertlaringizda ijroingizdan ta'sirlanib ko'zlariga yosh kelgan. Buni qanday tushunish mumkin? Bu qanday ko'z yoshlari? Bu san'atni, ovozni, kuyini, musiqani sehri. Bejizga insonlarni o'zlari bilmagan holda ko'zlaridan yosh chiqmas ekan. Shuning uchun san'atni, ovozni, kuyini kuchi shu darajada kuchli. İnsanlarda hatta ki yatıp qolgan insanlarını oyoqqa turgizadi. Hatta ki Avstraliyada mana shunday musiqa bilan davolaydigan klinikalar bor. Men bir gal Angliyaga safarim bo'lgan paytida Angliyada bir konsertda men ijro qilyapman. Nuroniy chol o'tiribdi-da, Nuroniy otaxon shunday berilib tinglayapti. Mo'ysafid soqollari juda o'zlariga o'ziga yarashgan, yuzidan nur yog'ilib turadi. Ashlan ijro qilyapman, lekin o'zimda bir savol bo'lyapti. Bu inson o'zbekmi deb o'zimga savol beryapman-da, ashlo aytayapman, keyin shuna bir seskanib, so'zini yo'qotib qo'ymaydigan o'zimda bir seskanib ketdim. Keyin konsertimiz tugadi va kiyimlarimni almashtirib chiqib ular bilan muloqot bo'lyapti. Shunda bir tarjimonimiz yugurib oldimi keldi-da, "Opa, hozir bir muxlis shunaqa bir fikrini aytib berdi. Men to'lqinlanib ketdim. Butun vujudim titrab ketdi. Hozir men o'zlarini olib kelaman oldingizga. O'zlar oldingizga aytib beradi", dedilar. Qarasam, o'sha Nuroniy otaxon. Keyin so'rashdim. Ular aytdilarki, "Men ko'p yillar qalash bo'lib yotib qolgan edim, oyoq-qo'lim ishlamasdan. Gospitalga tushib qolgan edim. Shunda meni do'stlarim sizda CD diskingiz yozilgan kasetani olib kelib berishdi. Va men o'sha sizda ashlari yozilgan CD diskni eshitib, shu yerda menga munojat ashlingiz yoqdi va men sizda ma'lumot yozilgan kitobchalarni o'qidim va bu safarga Angliyaga birinchi marotaba emas, oldin ham kelgan ekansiz. Shuning uchun men yana shu ayol, mana shu qizimiz safarga kelsa, men shu oyog'imda turib yurib borish nasib etarmikin? Men ko'rarmikinman degan bir iltijo bilan Allohga iltijo qilganman, Allohdan so'raganman. Va qarangki, sizni konsertingiz bo'lishligini men do'stlarimdan eshitdim va bugun birinchi marotaba o'z oyoqlarim bilan yurib keldim deganda men ham butun vujudimda titroq turibgan. Men shukronalar keltirdim. Ya'niki men mana shunday insonlarga o'zim bilmagan holda
manavi oziqa berib, shifo berayotgan bo'lsam, o'zimdan bir baxtiyorlik hissini muvaffaqiyatli o'tganimdan keyin meni Germaniyaga, Italiyaga, Shvetsariyaga, Belgiyaga, Gollandiya va Angliyaga, men Amerikaga katta-katta mana shu sahnalarga men taklif qilishgan. Yetuk professional darajada ijro qilinsa, tinglovchi qalbini zabt eta oladiz. Italiyaga borgan paytimizda, Italiyada konsertdan oldin aynan o'sha prodyuserim aytdilarki, oldimga kelib, Italiyada konsert payti odamlar gaplashib o'tirishadi. Sen yana dovdirab qolmagin. Shuning uchun ularga e'tibor bermasdan ashulalarni ijro qilavergin degan fikrda aytdi. Hayron bo'ldim, xo'p dedim. Konsert boshlandi va birinchi ashulam ijro qildim. Kuzatyapman. Qachon suhbatlash davom etar ekan. Ikkinchi ashulamni ijro qilyapman. Jim o'tirishibdi. Uchinchi ashulam va vaholanki shundoq davom etdi konsert oxirigacha. Hech qanday gaplashish bo'lmadi-da. Sukunat. Keyin ashulalar tugab, konsert dasturim chiqib ketdim. Bir necha bor sahnaga taklif qilishdi, chiqib salom berib chiqib ketdim va o'sha yerda o'sha prodyuserim yugurib keldi-da, "Sen nima qilib qo'yding?" dedi. Men shunda bir qadam orqaga surildim-da, hayratlanib, "Nima qildim?" desam, shunda kulib yubordi-da. Keyin men ham kuldim, "Nima qildim?" desam, kulib turib, "Sen odamlarda sehrlab qo'yding-ku, gipnoz qilib qo'yding." Dedi, keyin o'zimga sal keldim-da. "Hay, yaxshilikmi, yaxshimi?" desam, "Bu juda zo'r, bunaqa hayotda bo'lmagan, hattoki La Scalada bo'ladigan shunda bir operalarda ham gaplashib o'tirishadi odamlar. Sen odamlar sehrlab qo'yding o'zingni ovozing bilan, ijroying bilan. Yaxshi-ku?" dedim. Desam, "Ha, yaxshi-da." deb u ham keyin kuldi, hamma xursand bo'lib, ustozim aytadilar, "Siz birinchi marotaba shu ovozingizni ashlanib boshlashingizda odamlarni o'ziga qaratib, o'ziga rom qo'yib olindirdilar." Nojeta, siz gastrol safarlaringiz bilan ko'plab mamlakatlarda bo'lasiz. Aytingchi, qaysi mamlakatda siz o'zingizni juda qulay, yaxshi his qilasiz? Sizga gid tarjimon ham kerak emas, bemalol aylanib yurishingiz mumkin. Men bemalol yurishim mumkin Fransiyada. Chunki yaxshi bilasiz. Chunki Fransiyada men ko'p bo'lganman. Birinchi marotaba Fransiyaga borganimda metrolarga olib tushgan bizni. Metrolar shu darajada ko'pki, xuddi sichqonning uyiga o'xshab, kavoylar ko'p, u yoqdan bu yoqqa kirib o'tib, boshqa liniyalarga o'tib ketaveradi. Biz yonimizda birov bo'lmasa, adashib yetdi, umuman qolib ketamiz, chiqa olmay qolib ketsa kerak, pastki yerda ostida deb o'ylar edim. Keyin kuzatib, qaysi yo'ldan chiqsa qayerga boradi, shuni so'rab maqsak oson ekan. Ularda hammasi karta bilan ishlaydi. Keyin butun shaharda aylanish mumkin metro orqali. Shuning uchun men Fransiyaga borsam, tarjimonsiz bemalol aylanib, tomosha qilib dam olib kelamiz. Oilaviy sayohatlar ham bo'lganmi?
Bilasizmi, biz 1999 yılı ailemiz bilan Fransiyaga borganmiz, ya'ni yangilik kutib olish uchun tashrif buyurganmiz. Asr tugashi juda ham qiziqarli edi. Albatta, u yerda farzandimiz hali yosh edi. Sena bo'ylab sayohat qilganmiz, bolalarni ataylab piyoda olib yurganmiz. Mana shu Fransiyaning chiroyli mana binolari mana shuni tomosha qilinglar deb yosh bo'lsa ham charchadik, ayjon taksiga o'tirib ketaylik deb injiqlik qilib ma qilishgan, lekin hozir mana yoshlari katta bo'lib qoldi. Haligacha shu yaxshi xotiralarni eslab yurishadi. 60 ga nazar solib bunaqa ovoz 100 yilda bir keladi, aka. Shundoq siz farzandingizga mana shuni yo'qibdi. Siz bularni yo'lini to'smang. Mana nasihat qilib aytamiz, xudo xolasa sizni bizning yuzimizni yerga qaratmaydi deb otamni ko'ndirganlar. Psixologlar aytadilar ki, insonlar o'z oldiga qanchalik ko'p maqsad qo'ysalar, shu maqsadlarga erishish yo'lida katta muvaffaqiyatlarga erishishlari mumkin ekan. Siz shu gapga qo'shilasizmi? Albatta qo'shilaman. Hayotim davomida men ko'p kuzatib, shunga amin bo'ldimki, albatta inson oldiga maqsadni to'g'ri qo'yish kerak va ana shu to'g'ri maqsaddanga intilib yashash kerak va shu maqsadga borish uchun amalga oshirish uchun o'zini ustida ishlash kerak ekan. Shunchaki u ham amalga oshib qolmaydi. To'g'ri. O'zimizda ham bir maqol bor. Toqqa chiqmasang do'lona qayda yoki boshqacha bir ibora bilan aytishim mumkin. O'sha yoshligimdan yaxshi insonlarga havas qilib kelganman va mana shu havas orqasidan o'sha oldinga qo'ygan maqsad sari intilganman. Bo'lmasa ayting, hozirgi kunda Munojat Yulchiyeva o'z oldiga nimalarni maqsad qilib qo'ygan? Bu sir. Hozir aytib qo'ysam bo'lmaydi. Lekin o'ylaymizki, albatta barcha ezgu orzu niyatlaringiz, maqsadlaringiz albatta amalga oshadi. Aytishadiki, insonning buyukligi uning oddiyligida. Menimcha sizning ijod yo'lingiz, insoniyligingiz bunga yorqin misol bo'la oladi. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, sog' bo'ling.